san'atimiz fidoilari, mashhur navozanda Otanazar Abdalniyozovni eslab, Xorazm vohasida o'zbek milliy musiqa san'ati ijodiyotida munosib iz qoldirgan insonlar ko'plab topiladi. Hivalik mohir sozanda va xoninda, bastakor, iste'dodli aktyor va raqqos Otanazar Abdalniyozov ana shunday navozandalardan hisoblanadi. U 1930-yilning 10-may sanasida Xivadagi O'r mahallasida oddiy oilada tug'iladi. San'atkor hayot bo'lganida 90 yoshni qarshi olardi. Otanazar Abdalniyozov Xiva shahrida tug'ilgan. Maktab ta'lim paytlaridanoq undagi ijodiy mahorat namoyon bo'lgan. Otasi viloyat teatriga direktorlik qilgan paytlarda rollar ijro etgan. Mening otam oblast teatrining birinchi direktori bo'lgan. Quronboy Abdalniyozov degan kishi. Toshkentdan tomorqalardan olib kelib 7 kishini olib kelib Xorazmda teatrni tashkil qilgan mening otam. 41 yilda Kamzat Otanazov Xiva keldilar. Xiva kelib 43 yilda u ishladilar. Shu vaqtda men Kamzatga qiziq qaradim, u vaqt bizikiga kelib turadi u kishi. Qiziq biradim hayoti bilan, o'sish turishi bilan, hamma shu Kamzatga hayoti bilan qiziq biradim. Men sahnada rol o'ynadim. Xivada bir to'y bo'ldi. Shu to'yga Kamzat Otanazov keldi. U kishi menda san'at borini bilar ekan. Shu to'yda Kamzatga xalqi ishida meni chaqirdi yanına. Kövleme diyen bir aşkla ruva çıktı şu vaxta. Bu kişinin adı İvad Ablayıp diyen dairesi var idi, Kamzat ustanın. Bu kişi bilen bir şey çıkan ben İvad Ablayıp bilen, Xiva teatrında. Daireni aldırdılar, daireni kolumu aldım. Şu kövleme diyen aşklarımı yad bilerdim, yad bilip koyardım. Şu aşklarını birge aittik, koşuluşup özgeye öz din, bambuğa bam koşuluşup aittip avazım doğru kelip etti de Kamzat'a. İvat dediler, tamam buldun. Ben Atanazar, senin oğlunu bastın dediler. Yedim gözünü Otanazar aka o'sha yillari Komiljon Otanyozov bilan dastlabki uchrashuvda sozandalik mahoratini ko'rsata bilgan. Mana bu tasvirlar 1996-yili mehnat faxriysi, teleoperator Hamidjon Matkarimov tomonidan tasvirga olingan. Otanazar Abdalniyozov ustozi Komiljon Otanyozovning barcha ijodiy qirralarini tezda ilg'ab olgan. Ayniqsa badiiy ijoddagi mahorati Otanazar akani lol qoldirgan. Kamzatga xislatlari to'g'risida gapirsam, shu kishi katta ijodkor, ashulachi bo'lib qolmasdan burun shoir ham edi u kishi. Shu bir she'rni yozsa, Kamzatga xotini bilan menga o'qib beradi, shu sizlarga ma'qulmi shu she'rda bizlar buni oldiga kirmasak, shu she'rni o'qib yozib bo'lsin, kirsadi bizlarni oldiga. San'atda shu Kamzat aka ustamiz poyt olgan ekan, bir men Kamzatdan poyt oldim san'atda. Keyin shu Xorazmda butun san'atkorlarni chaqirdim Xivaga. Qoraqalpoqni, Turkmanistonni, butun ashulachi ulamosini, hofizlarni, mana shu hajixonlarni, Sheroz otalarni, Kurja otalarni, nimalarni, Nurmamat akalarni, shu o'sha katta hofizlarni, Eshon mullasini chaqirib, xalqni chaqirib, shu hammasini sarpolab Kamzatdan poyt oldim. Mana shu dutani Kamzatga shunda menga sovg'a qilib berdilar. Kamiljon Otanyozov vafotidan keyin Otanazar akaning yolg'izlangan paytlarida taniqli san'atkorlar Bobomurod Hamdamov, Ortiq Otajonov kabi shogirdlari unga ruhiy madad bo'ldi. Mana bu tasvir Kamiljon Otanyozovning 70 yillik tantanasidagi jarayondan. O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Bobomurod Hamdamov alohida hurmat va e'tibor bilan ustoz sozandani sahnaga chorlagan payti. Ustadım bilen 20 yıl birge hizmet kılığın Otanazar'a oturttular. İlacı olsaydı bir yaka gelmiş oranı birge erkemiz.
Otanazar Abdalniyozovdan Ranaxon, Mirexon va Qurbonboy ismli farzandlar yodgor bo'lib qoldi. Tel ijodkorlar suhbati davomida hamrohlik qilgan nevarasi Suhrobjon Abdalniyozov hozirda 30 yoshga to'layapti. Otanazar otaning sozandalik mahorati kamdan-kam uchraydigan iste'dod. Doira cholg'usining naqadar chiroyli zarb, ohanglar ila dillarga zavq ulashishini uning ijrosidan anglasa bo'ladi. U bemaqsad ijod qilmadi. Yaxshi shogirdlar tarbiyalab, ularni omad pilla poyalari sari undadi. Ustoz o'g'itlari va nasihatlarini olgan San'at Zaripov, Egambergan Yoqubov, Sobir Jumaniyozov, Hamroqul Odilov kabi san'atkorlar ijrosida Otanazar ustozning uslublari, ta'lim tarbiyasi aks etadi. Otanazar Abdalniyozov o'zining oxirgi ushbu suhbatida Komiljon Otaniyozov kuylagan taronadan qatra keltiradi. Bu voyaga yetkazgan rahmatim ko'k vatanga, minnatdorlik bildiray xalqimga, vatanimga. Yetim edim, asrading, ulg'aydim, g'ani bo'ldim. Ilmu hunarlar berdi baxtli davronim menga, deya ustoz samimiy xonish qilib elga yurtga tinchlik tilagan. Xorazm viloyat hokimligi, viloyat madaniyat boshqarmasi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi viloyat kengashi va ustoz san'atkorlar tashabbusi bilan o'tkazilayotgan navbatdagi doira sadosi ko'rik tanlovi mashhur navozanda Otanazar Abdalniyozovning 90 yilligiga bag'ishlandi. O'ylaymizki, bunday musiqiy bayramona tadbirlar yangi ijod sohiblarini kashf etaveradi. Ushbu hikoyani men sozanda Zokirjon Bobojonov baholi qudrat oddiy va samimiy mazmun ila yetkazishga intildim. Otanazar Abdalniyozovning nevara shogirdlaridan biri bo'lganimdan, ustozning mahorat maktabining davomchisi va targ'ibotchisi bo'lganimdan faxrlanaman. Xudoga behisob shukr, mana shu yelib yozilib bola chaqamni rohatini ko'rib o'tiribman. Ikkinchi mana qarzim tushadi. Ustozim to'g'risida kitob yozmoqchiman men. Shu kitobni xalqqa yetirmoqchiman. Ustozim nima ish qildi? Qanday yerlarga bordi? Qaysi nimalar san'atkorlar bilan yo'liqdik? Mana xalq artistlari bilan yo'liqdik umrimizda. Mana Tamara xonlar bilan, Halima Nasirovalar bilan, Ma'murjon aka uzoqlar, Jo'raxon akalar bilan birga yonma-yon turib, Hajixon ustoz, Sheroz ustolar bilan san'atda birga qatnashdim. Mana shularni kitob qilib yozyapman men. Shu ishni ado qilsam, o'zim baxtida sezaman. Har bir shoirning she'ri bor. Maqsadni edin, jahona kelding, kayfiyatingni bayon etib ket dedi. Bir maqsad bilan yashash kerak san'atda, iz qoldirish kerak. Men ustozim shu iz qoldirgan san'atkorlardan. Shu odam bilan men shu 20 yil xizmat qilganimga faxrlanaman. Men aminman shu xalqni ochishini. Shukom deganda men ham ijozizlar xalq. Chunki men ham qissam bor shukom deganda. Birga hamnafas bo'lganman, birga 20 yil xizmatini qilganman, taras suv berganman. Shuning uchun men ham xalqdan umidim bor, men ham aytadilardan umidim bor. Xalqıma min rahmet, Çamdekan'ı hürmetlep, izazlap yürüyen xalqıma ölmesin xalqım. Bu suhbat yazılganıge mana 20 yıl doldu. Avlatlar bu maşhur navozandani ham eski alışı yaptı. Otanazar akaning gözlerine yaş alıp aytgan tilak ve istekleri ro'yobga çıktı. Ustoz san'atkor Komiljon Otaniyozovning 100 yıllık tantanası yurtumuzda katta shodiyonalar bilan nishonlandi. Nafaqat o'zbek diyori, balki Markaziy Osiyoning turli manzillaridan muxlislar va shogirdlar Xorazmga tashrif buyurishdi. Hofizning uy muzeyi va ko'rkam ijod markazi milliy musiqa san'atimizning targ'ibot maskaniga aylandi. San'atkorni ulug'lab aytilgan e'tiroflarda Otanazar Abdalniyozov kabi sozandalar ham tilga olinib, esga olindi.